Prezidentimiz murojaatnomasidan kelib chiqib, opa-singillarimizga ko'mak berish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ayniqsa ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni ham moddiy, ham ma'naviy qo'llab-quvvatlash maqsadida UzLiDeP tomonidan bir deputat 100 ayolga kўмакчи loyihasi o'tkazib kelinmoqda. Mazkur loyiha doirasida shu kunga qadar 512 nafar deputatlarimiz ishtirok etib, 160 nafar xotin-qizlarni tadbirkorlik va ishbilarmonlikka jalb qilishdi. 257 nafar xotin-qizlarga tibbiy, 163 nafar opa-singillarimizga huquqiy ko'mak berildi. 387 nafariga esa moddiy yordam ko'rsatildi. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tuman kengashi deputati, ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi rahbari tadbirkor Sharofat Noriyeva ham mazkur loyiha doirasida saylov okrugidagi 165 nafar ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarning 150 nafariga yaqindan ko'maklashib, ularni mazkur daftardan chiqarishga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Jumladan 30 dan ortiq ayollar xonadoniga issiqxona qurib, o'z tadbirkorliklarini boshlashga ko'maklashdi. 20 dan ortiq yoshlarimizga esa o'z fermer xo'jaligidan yerlar ajratib, yiliga 3 marotaba daromad olish usullarini o'rgatdi. Qolaversa, uy-joyga muhtoj ayollarga o'z hisobidan uylar qurib berdi. Yana ko'plab opa-singillarimizni ish bilan ta'minladi. Olmachi mahallasida istiqomat qiluvchi O'rinboy va Dilnavoz ham Sharofat Noriyeva ko'magidan bahra olganlardan. Deputat mazkur yosh oilaga o'z hisobidan 4 xonali uy qurib, jihozlab berdi. Sharofat opa, deputatimiz uylarimiz qilib berdi. Sharoit hammasi yaxshi. Xo'jayinim ham qo'llarida ishlaydi. Ikkita farzandim bor. Yaxshi niyat bo'lsa, uylar to'ylar qilmoqchiman. Borlariga shukr, ish berdi mana. Uy-joylarimizga beribdi. Hamma jihozlari hammasini o'zlari qilib, opqa o'zlari eshik deraza pardalargacha qo'yib, hammasini qilib beribdi. Shunday opamiz borligiga rahmat deymiz-da. Shunchalik sharoitlar qilib beribdi, hamma narsamiz yetkazib turibdi. Uchtepa mahallasida istiqomat qiluvchi Muhabbat Egamova ham sharoiti og'irligi bois ayollar daftariga kiritilgan edi. Muhabbat opa mehnat qilib sharoitimni yaxshilab olaman. Meni bu daftardan chiqaringlar deya mahallaga murojaat qildi. Shunday bo'lsa-da deputat qarab o'tirmay, ushbu oilaning shart-sharoitini yaxshilashga yaqindan ko'mak bermoqda. Sharofat Noriyeva bizga katta yordam qilarlar. Mana o'g'limni uylarini nevaralarimga hamma vaqt yordam berib kelishadi. Shunaqa deputatlar ko'payishini xohlayman. Umridan baraka topsin, bola chaqasining huzurini ko'rsin ishqib. Mana shu uchastkalarni noldan boshlab qilib beribdi. Bizga ham men qaynanasiman, adil turaman, lekin menga ham ishqib yordam ishqib bir narsalar bo'lsa ilinib, pastiyan yordam beradi. Olmachi mahallasidagi o'quvchi yoshlar taklifidan kelib chiqib, deputat mahallada kutubxona tashkil etdi. Bugungi kunda kitoblar fondini boyitishga, mahalla qizlarini ilm olishlari uchun shart-sharoitlar yaratishga ham bosh-qosh bo'lmoqda. Maktabni endi bitirgan edim va institutga tayinlanayotgandim. Institutga kira olmaymanmi degan qo'rquv meni juda naqa qilardi va o'sha sababli shu deputat opamizdan 0.25 sotix yer olganman va o'sha yerda o'zimni mablag'larim yetarli bo'lmaganligi uchun menga shu deputat opamiz yerlarni ag'darishda va urug'larda sotib olib berishda yordam berganlar va o'sha sababli ham mana insta ham kirganman, ham mana pul kontrakt pullarimni ham o'sha mablag'imdan to'layapman. Hozirda mana endi bahor kelgani sababli yerlarimizni ag'darib yana ismaloqlar ekib qo'yganmiz va mana bu ismaloqlar ikkinchi anaqasi sotuvga chiqqan daromadlar bo'ladi, yaxshi kontraktlarimni to'layapman shu daromadlarim orqasidan. Deputat opamiz tinimsiz mehnat qilarlar va matonatlilar. O'sha sababli men ularga ixlos qilganman va o'shanday bo'lish orzuim bor. Deputat Sharofat Noriyeva kelgusida nafaqat o'z okrugidagi, balki viloyat bo'yicha xotin-qizlarga ko'mak berishni niyat qilgan. Mana ayollar daftari, yoshlar daftari kelib chiqdi. Albatta, har birlarining so'zlari ishda bir xillari bo'yayotganingizda uyga muhtoj, bir xillari boyagidek yashashga qiynalayotganini, ishsizligini aytib ketishyapti. Hammasini masalan biz hamisha mana deputat xonasini tashkil qilganmiz mahallamizda, hamisha qabul kunlarini qo'yib ochiq qilib mahalla faollari bilan birgalikda, sektor rahbarimiz bilan birgalikda xonadan-xonadan yurib mana shu ishsiz ayollarni ish bilan ta'minlashni o'rgatyapmiz. Xonadan bo'yi yurib mana shu ayollarga endi kredit olib berib, tikuv sexlar, tikuv mashinkalar olib berishda yordam qilishyapmiz. Ularni imtiyozli kreditni yopishida foyda ko'rishlarigacha o'rgatib, o'qitib, yordam qilib kelyapmiz. Bu yilga berilayotgan imkoniyat hech qachon bo'lmagan. Chunki men deputat bo'lganimda kredit so'rab kelishdi. 10 tami 12 taga olib beroldik. Mana hozir kunga kelib
Atiga mana farmonlar chiqqanlardan keyin 2 oyda ichida kami 300 odamga o'zi kreditlar olib berdik. O'qitib, 6 kunlik o'qishlar o'tkazib, amaliyotlar o'tkazib, ularga olib berib, o'zi xursandchiligi bilan o'zi bir xillari sotib, yana kichiroqda olaymi deganlarni ham ko'rdim. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining bir deputat 100 ayolga kўмакчи loyihasi respublikamiz bo'ylab davom etadi.